Adamların obrosiga til tekizmaylik. Faqat o'zimiz bilan mashg'ul bo'laylik. O'zimizniki o'zimizga yetarlik. Bizdan birodarlar qabrda ham qiyomatda ham boshqalarning aybi haqida so'rashmaydi. Bizdan o'zimizda aybimiz haqida so'rashadi. O'zimizda ashincha gunoh bo'lib turib, nima uchun biz boshqalarni oilaviy ishlari, boshqalarni shaxsiy ishlari, boshqalarni shanlar bilan o'ynashamiz? Xuddi o'zimizning kafolatimiz bordik, hech kimning haqqi yo'q. Men shu minbardan turib aytmoqchimanki, har bir jurnalistga, har bir blogerga, ularning katta-katta tashkilotlariga, ularning rahbarlariga ma'qul xizmatingizni halollab qiling. Sizga hech qanday vazifangiz, hech qanday hunaringiz, hech qanday nima deydi, guvohnomangiz yoki martabangiz boshqa bir musulmonning sha'nini oyoq osti qilishga ruxsat bermaydi. Hech qachon. Xabar yetkazish vazifangiz bo'lsa, avvalo taqvodor bo'ling, so'ngra farosatli bo'ling. Qanday xabarni yetkazish kerak? Bu xabarni yetkazishda foyda bormi, zarar bormi? Menga nima foyda yoki menga nima zarar? Buni o'ylab ko'rsin blogerlar yoki jurnalistlar. Xabarni yetkazuvchi bo'lsa, birodarlar, buning gapi juda keng. Mana hozir endi esimga tushib qoldi. E'tirof boshlasam bo'lar ekan. Bu xabar yetkazish, odamlarga ma'lumot tarqatish alohida bir mavzu. Chunki biz kecha jumada aytdik, amal nimadan boshlanadi dedik? Amal fikrdan boshlanadi. Fikr esa qayerda dedik? Qalbda, ongda dedik. Shuning uchun qalbni tazkiyasiga, qalbni tarbiyasiga dinimiz e'tibor beradi. Nima aslida amalning salohiyati uchun dedik. Xo'p, siz bir fikr, ma'lumot tarqatyapsiz. O'sha ma'lumot odamlarga ta'sir qiladi. Ertalabdan nonushta qilayotgan kishi oilasi davrasida o'tirib televizor yoqdi. Televizor yoqdi-da, axborotda o'ldirdi, so'ydi ko'rsatyapti. U narsa yoziladi fikriga, bolalarning fikri yoziladi, sizni ongingizga yoziladi. Sizga nima foyda? Birovni o'ldirganligini videosini ko'rish yoki shu xabarni yetkazishdan nima foyda? Odamlarni shu ishdan qaytarishni boshqa yo'li ham bor. Har bir ko'ringan narsa xotiraga yozilishini, insonning xotirasi yoki fikriga ta'sir qilishini, fikrdan esa amal paydo bo'lishini o'ylab ko'radigan bo'lsak, har qanday ma'lumotni o'qishga ehtiyot bo'laylik. Iloji boricha foydali narsa bo'lsa, ko'rish kerak, eshitish kerak, o'qish kerak, illo hazar qilish kerak. Ayniqsa farzandlarga. U masalan dunyoning har tomonida bo'layotgan urushni, qon to'kish, so'yish, o'ldirib ketdi, uy yonib ketdi, bola tushib ketdi. Kun bo'yi esidan chiqmaydi. Kun bo'yi fikringizda aylanadi, haligi rahmingiz keladi. Kun bo'yi fikrda aylanishlikning juda katta insonga xatari bor. Inshaalloh Alloh nasib qilsa, men keyingi jumada buni eslatasizlar, mana shu mavzuni yoritib beraman. Keyin yana ham tushunamiz. Axborot eshitish yoki axborot eshitish shuncha bo'lgandan keyin uni tarqatish qancha bo'ladi?